Assalomu alaykum, obunachilar. Maslak ustaxonamizni toza kanalimizga tashiyman endi. Avvalgi kanal tashi dedim. Bu kanal toza ochdim ham, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bu adresni Bag'at Lelin Qulan Qarabog'da, bu Ko'na stadion o'rnida Maslak ustaxona vulkanizatsiya bor. Buyog'imizda yana мойка, mototsikl, motopila, hamma narsa tuzatib o'tiribmiz. Ko'bisi ari kanalni biladi edi. Bu kanal bloklanib qoldi. Shunga bu kanalga tashlab boramiz endi. Yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yinglar. Yana mototsiklimimiz, yana motorni ochib qo'yibmiz. Lachin motor. Воздушный motor bu, suvsiz. Buning vali ketgan, buning taqildab ses chiqarib yotibdi ekan. Ochib ko'rsam, shu yerda стук bor ekan. Valini qo'yib, полный сальник larini ham tozalab taxlaymiz. Bu yerda motopilalar uzatib turibmiz yana. Bu yerda yana buning ham gizzaposhini qo'yish kerak. Ham bunga havo so'rib turibdi, сальник qo'yamiz. Ishlab turibmiz, kelaverasizlar. Vulkanizatsiya ham ishlab turibdi, motopila. Motorlar narsa olsa kelaverasizlar, mashinadan boshqasini. Ko'raveramiz, qo'ldan kelguncha taxlab berishga harakat etamiz. Ekranda nomerlar qoldiramiz, telefonlashib kelaverasizlar. Ham kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Yangi kanalga ochdim.